O'zbekistondagi top 3 eng chiroyli arxitekturalar ro'yxatiga siz qaysi binolarni kiritgan bo'lardingiz? 3-o'rinda Olimpiya shaharchasida joylashgan Velodrom stadioni. Men uchun ushbu loyiha O'zbekistondagi parametrik arxitekturani boshlanishi. 2-o'rinda bo'lsa Samarqandda qurib bitkazilgan Imom al-Buxoriy majmuasi. Bir qarashda Toj Mahalni eslatuvchi ushbu arxitektura juda go'zal qurib bitkazildi. Imom al-Buxoriy majmuasi haqida to'liq tahliliy kontentni Shosh blog YouTube kanalida ko'rishingiz mumkin. Agar Markaziy Osiyodagi loyihalarni qo'shadigan bo'lsak, men faqat yagona Qirg'izistonda qurib bitkazilgan Bishkek arenani qo'shgan bo'lardim. Haqiqiy qirg'iz milliy o'sha o'tov yurti shaklida qurib bitkazildi va yaqinda ochiladi. Va umumiy reytingimizning 1-o'rnida butun islom dunyosi uchun xizmat qiluvchi markaz Toshkentda. Islom sivilizatsiyasi markazi men uchun nafaqat Markaziy Osiyo, balki dunyo miqyosida eng chiroyli qurib bitkazilgan arxitektura namunasi. Menimcha ortiqcha ta'rifga hojat yo'q. Siz uchun top 3 eng chiroyli loyihalar qaysi? Albatta izohlarda yozib keting, sahifaga obuna bo'ling. Yangi O'zbekiston arxitekturasi haqida gaplashamiz.